Sen menga eplab o'g'il tug'ib bermading-ku. Ular bola deyilarmidi? Sen faqat qiz tug'asan-ku, iflos. Voy, nima bo'ldi? Dilbar, qizim, sanchiq turdimi, a? Dilbar. To'lg'oq tutdi. Barakalla. Ko'z tegmasin. Ona, Mahir achchiqlanmasmikan? Alloh qiz farzand nasib qildi, bolam. Nimayam derdik? Bu nega semiz? Ko'z tegmasin degin, o'g'lim. Qani menga beringchi. Sen bu yerda nima qilyapsan? Uyda bir qoshiq ham yegulik yo'q. Seni o'z qo'llarim bilan o'ldiraman. Ha? Sen menga eplab o'g'il tug'ib bermading-ku. Ular bola deyilarmidi? Sen faqat qiz tug'asan-ku, iflos. Yordam bering, iltimos qilaman. Bu ketishda kelinimni o'ldirib qo'yishidan qo'rqyapman. Men qarang, Havza opa, qon degani otadan, jon degani Allohdan beriladi.